Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Mana oramizda ko'pchilik biogumus chuvalchangiga qiziqyapti. Bu ham bir biznesning turi. Mana bu yerda bitta akamiz 1 metr kvadrat olib kelgan ekan, mana shuncha joyda. Mana uje mashincha ko'payib, ancha ko'payib, bundan yana chiqqanini ikkinchi joyiga 20 metr kvadratga deydi, yana uje ko'mib qo'yganman deyapti, tayyor bo'lyapti deydi. Hozir bu yoqdagi gaplariga qaraganda ham chuvalchang biznes qilsa bo'lar ekan. Ha, mana yerda porusini biznes qilsa bo'lar ekan. Mana yerda uje aka deydi, porusi tayyor bo'ldi deyapti. 1 kilosini qanchadan dedingiz? 1.5 ming. 1 kilosini 1.5 mingdan uje gulchilar, ko'p joylar kelib so'rab kelyapti deydi. Bu tayyor porusi qanaqa bu tayyor porusi? Ular hammasi aka tayyor bo'lgan. Mana shular mana shu yer tayyor bo'lgan, ha? Mana shu yer shergacha. Mana shu tayyor bo'lgan. Mana shu yergacha tayyor, mana eski nima, mana shunday esa tayyor. Mana bunday olib kelib, buni ko'rsatamiz hozir. Bu tayyor bo'lgan. Qarang, bu chumolchangi bilan qo'yadimi yoki faqat chumolchangni terib oladimi buni? Yo'q aka, bu chumolchangini ajratib, elakdan o'tganda ajralib qoladi o'zi. Buni faqat porusini elakka qiladi, chumolchangi qoladi, ha? Chumolchangini yana boshqa joyga ursa bo'ladi, ha? Ursa bo'ladi. Bu hozir bu tayyor bo'lgan porusi, to'g'rimi? Porusi tayyor. Buni to'g'ri qilib, buni hozir klientlar kelyapti deng. Klient kelyapti aka. Bu biogumus esa chumolchang bor aka deydilar. Mana bu yerda chumolchang bor aka. Kim chuvalchangga qiziqsa, bu chuvalchangini siz hozir 1 metr kvadrat qilib sotasiz, ha? Buni kvadrat 1 metr kvadrat bo'lmaydi aka. 2 banan yashik bo'ladi. 2 banan yashik shuni 1 kvadrat bo'ladi. Zich joydan solib beraman. Buni shunday olasizda ustidagi somonini, ha? Ha, zich joydan, chuvalchangli joydan. Puli qancha? 1 million. 1 million, 2 banan yashik 1 million. 1 million. Dastavka bepul o'zim olib beraman. U ana uzun sarisaga dastavka bepul deng. Bu qani bu yerda chuvalchangni bir ko'ramiz. Hamma joyda chuvalchang bor aka. Bir zich chotki joyini bir ko'rsatsangiz. Mana hozir chuvalchangni ko'ramiz. Mana chuvalchang. Mana ana chuvalchanglar. Mana aka. Mana aka. Mana bu hamma joyda chuvalchang. Bu hozir siz tayyor qilyapsizmi buni? Yo'q. Mana. Tayyormi bu hozir? Mana yeyapti bular. Hozir shu oziqaga o'tgan, yangi oziqaga. Buni boqishlarni ham hammasini o'rgatasizmi? Hammasini tushuntirib o'zim olib boraman. Chotki joy poylarini ham qilib berasiz, ha? Ha. Ko'pchilik aytadi. Mana. Mana aka. Mana aka. Mana aka. Aka qarang, buni manaqa odamlar aytadi, yerni kovlash kerak deydi, bir balo battar deydi, unaqa shart emas, ha? Yo'q, unday shart emas. O'zingiz joylarni ham ko'rsatib o'rgatasiz, ha? Ko'rsataman. Qanaqa go'ng kerak, oldinroq murojaat qilsa aytib boraman. Buni yomg'irda qanday qilasiz, qorlarda qanday qilasiz? Qalinroq somon qilib qo'yish kerakda. Ha, yomg'ir qorda qalinroq somon qilib qo'yadi. Undan ham boshida o'tkazdi hammasini. Aka spes bo'lib ketibdi. Manzil akalar Eurostroyda, hozir yangi ochilgan Eurostroyda oldidan kirib kelinadi, Nurobod mahallasidan. O'zimizdan telefon raqamlari necha aka aytsangiz? 97lik. 97lik. 785. 785. 3031. 3031 mana o'rtoqlar. 785 3031 97lik. Bemalol akaga murojaat qilasizlar. Nima kerak bo'lsa, tuproq porisi kerak bo'lsa, porisi bor. U bitta gulga eksa bo'ladimi yo boshqa narsalarga ham qilsa bo'laveradimi? Hamma ko'chatga bo'ladi. Dehqonchilikka ham. Bodring nimalarga ham bo'ladimi yo'qmi? Hammasiga, pomidor, bodring, limon. Ha, aka, hammasiga bor. Hammasiga bor. Ha, bu yerdan chuvalchangni ham ko'paytirsalaringiz bo'ladi. Mashinalar ham tayyormi shular? Mana chuvalchang aka. Mana chuvalchanglar akalar vashshi dahshat. Mana chuvalchang, ana chuvalchanglar hammasi. Buni baliqqa ham bersa bo'ladi-da. Bo'ladi. Kilolab sotmaysizmi siz chuvalchangni? Bu kvadratga sotiladi aka. Bu baliqqa bersa, qarasha baliq yeb qo'yadi, ha? Bir kunda tugatib yuborsa bo'ladi, to'g'rimi? Shunday. Baliqdan baliqchilarga sotsa bo'ladi-yu, qimmatga sotish kerak, lekin o'zingiz uyingizda ko'p bo'lsa sotsangiz bo'ladi. Bizni kuzatishda davom etinglar o'rtoqlar, yana bundan ham yaxshi-yaxshi roliklarda biznes haqida rejalarda chiqaraveramiz.